Hamma narsani oldik, ishdan esdan chiqmadi. Yo'q, Ha, bolalar bilan gaplashdingmi? ertalab gaplashdim Daron bilan. Ha. O'zlari tushib ketishadigan bo'lgan ular. Men aytib qo'yganman, bozorlik qilib o'zimiz chiqamiz deb. Hozirroq boraylik. Stopda dachada maza qilib dam oldik. Odam zerikib ketdi o'zi. Ketdik. Ketdingmi? Ketdik. Bugun maza qilamiz Bugun deganda. maza qilib dam olamiz. Telefonlarni o'chirib qo'yamiz. Bo'ladi. Ey, bu nima qilganingiz aka? Ko'zga qarab yursangiz bo'lmaydimi? O'zinglarga hech narsa qilmadimmi? Uzr, men haligi eski mashina ekanda nima qilasiz endi tormoz отказ qilib qoldi. Xavotir olmang uka. Xohlagan joyingizga olib boring. Men qilib beraman uka. Meni bo'ynimda. Yurda ishi bor. Hozir. Boshdan orqa kapot bilasan, olon turadi. To'g'rilataman deb yurmagan. To'g'rilatadigan bo'lsang, orqa kapotda $1,500 narx tushib ketadi mashina. Undan ko'ra yangi qildirib, nima qilasan bularga rahm qilib. Bo'ldi. Rahmonlik qilmang. Bo'ldi, tushunib ketdim. Aka, yangi mashina edi. Menga qarang aka. Buni o'zini to'g'rilab bermaysiz aka. Bu detallari kamida $600-800 ketadi. Menga hammasini yangi detal olib berasiz. Yangi mashina edi bu, qarang mana. Uka. Menda unaqa pul yo'q. Men mana shu mashinada, eski mashinada odamlarning yukini tashib kun ko'raman. Uyga to'plab qo'ygan 1,200,000 pulim bor. Xohlasangiz o'sha pulni olib kelib beraman. Qolganini 2-3 oyda qilib beraman deyman. Aka 1,200,000 pulingiz bunga nima bo'ladi aka? Bilasin, palon pulli mashina bo'lsa, o'zi yaqindan chiqqan bo'lsa bu mashinani aka. Siz qarabroq yurmabsizlar jon aka. Bo'pti, unda bunaqa qilamiz aka. Hozir ustaxonaga boramiz, narxlatamiz. Borib pulingizni ertaga olib kelib berasiz. Lekin aka aytib qo'y, qolganini 2 oyda qilib berasiz. Hop. Ha, to'xtab turing. Menga bitta hujjatingizni bering, sizni qanaqa topib olaman men? Ha, mana yonimda pasportim bor. Xo'p, boshla telefonim bor. Kel, sen olgin. Olaylik. Ha, mana mashinani ol. Aka mana. Nomeringizni ham bering, yozib olaylik. 91lik. Ha, ket. Sizlar shu yerda turib turinglarmi hozir? Salom. Keling aka. Yaxshimisiz? Yaxshimi? Yaxshimi? Ha. Nima bo'ldi aka bu? Mana. O'sha men yig'ib qo'ygan. Haligi sizdan bir iltimosim bor uka. Ana bolalar meni o'g'illarim. Bu pulni shu bolalarga velosiped olib beraman deb yig'ayotgandik. Pulni olib chiqarsam yig'lab oldimdan harqacha qilishdi. Bu yoqqa yetalab kelishga majbur bo'ldim. Iltimos uka, shularga men velosiped olib kelaman. Velosipedni bir oyda olib kelib beraman deb aytib qo'ysangiz. Mayli. Hozir men olib kelaman. Yig'lama o'g'lim, yig'lama. Qani, kel, yig'lama, yurchi, yur. Amakisi. Mana bular meni o'g'illarim. Odobli, aqlli, a'lochi bolalar. Siz ularga velosiped olib kelib berasiz? Ha, olib kelib beraman. Albatta olib kelib beraman. Ana. Ko'rdinglarmi? Velosiped olib kelib beradi. Mayli. Rahmat sizga. Mayli. Qani, ketdik.
Alo. Ha, yaxshimisan? Ertalabki mashinangni 1 soatga berib turgin. Ha, ishlarim bor. Xo'p, ertalab o'taman. Xo'p. Keling aka, Assalomu assalomu alaykum. alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Nima xizmat aka? Menga 2 ta velosiped kerak. Aka. Hammasi tamom. Assalomu alaykum. Va alaykum Aka, yaxshimisiz? Uka. Hozir pulim yo'q. 2 oyda qilib beraman deb kelishdik-ku. Gaplashganimizga. Xavotir olmang, men pulga kelganim yo'q. O'g'illaringiz uydami? Uyda. Chaqiring. Hozir. Qani? Yuringlar, chiqinglar. Iya. Ha. Mana bir oyda keladigan velosipedlaring 4 kunda keldi. Qani Iya. ko'rchi? Kelchi. Kel. Ko'r. Yoqdimi? Zo'r ekan-a, dada. Hali yoqdimi? Endi bu velosipedlar sizlarniki, ho? Rahmat amaki. Ha, aytgancha. Rahmat uka, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Aka, mana bu ustaxonada bergan pulingiz. Yo'q. Men Oling, olib oling. Oling aka. Mashinamni o'zim to'g'irlatib olaman. Mendan qarz emassiz. axir hech yo'g'im shuni oling. Mendan qarz emassiz. Men o'zimga kerakligini oldim. Mayli, yaxshi qolinglar. Ey Xudo. Berganlarga o'zing ko'paytirib bergin. Allohu akbar.